Hazır kunda o'sha bolni turlaridan hammasidan bor. Hozir qush uchirishmaydi. Kichkina mayna qushlarni qafasga solib qo'yib, bu yoqqa 5-10 ta xatni har xil qilib yozib qo'ygan. Olib aralashtirib qushga tutadi. Qush cho'qi bittasini olsa, mana seni toliging shu deydi. O'zi yozib qo'ygan buni. Uyda o'tirib o'zi yozib o'rab ko'rinmaydigan qilib qo'ygan xatni. Hamma ishonsa bo'laveradigan o'rtacha gaplar bo'ladi. Yo kasal olasan yo sog' bo'lasan. Ana uni olgan sodda, ha shunaqa ekan, yo kasal olamagan, yo sog' olamagan topdi deydi. Va shunga o'xshagan u yoqqa ham bu yoqqa ham burilaveradigan gaplarni yozib qo'yilgan. Uni hariga qushi bilan o'tiradi. Kelin menga pul ochib qo'ying deb pul beradi. Demak, hariga xatlarni aralashtirib tutsa, qush cho'qib oladi, yana aylantirib yana tutadi, uchinchisini nega olib beradi. Ana qushimdan pul ochish. Xo'p, chiziq-chiziq bilan pul ochishyapti. Toshlarni qo'yib, bu yoqqa surib pul ochishadi. O'ynaydigan kartani qo'yib, teskari qilib qo'yib, ochib-ochib odamlarning toliyini aytishyapti. Kimdir kaftni qarab turib, kafidan topaman deydi. Balobatlarning hammasi bor. Hammasi bor. Mo'minman, musulmonman degan odamlar shularni oldiga boradi. O'zlaricha qoida qilishib olgan. Polga ishonma, polsiz yurma. Gapni qarang. Insoniyatni aqliga, zakovatiga, or nomusi bo'lgan gap-ku bu. Qana qilib o'shanmagan narsasiga o'zi yurmay qo'ymasligi kerak. Polga ishonma, polsiz yurma. Bunaqa ahmoqona qo'shdi nag'ishdagi hikmatlar insoniyat uchun or nomus. Qana qilib o'zi ishonmagan narsaga o'zi amal qilmay turmasdan borib qilish kerak shuni. Ana polbonman deyotganlar, ular ham musulmonman deydi. Lekin tamoman shariatga xilof, iymonga xilof, musulmonchilikka xilof ishni qilishadi. Har qanday da'volarni qilishadi. Men onu topib berganman, buni topib berganman. Odamlar biror narsasini yo'qotib qo'ysa, borib polbonga uchraydi. Ha, pulim yo'qolib qoldi. Ha, bo'ldi, men ham o'zim ham o'ylab turdim, siz pul yo'qolgan odamga o'xshab kelyotdingiz deydi. Usta o'rganib ketgan, har kuni nechta anqovni pulini olyapti u. O'tiring deydi, o'tkazadi. Keyin ashu bir gapni aytadi. O'shini aytgan gapi qarindosh urug'ni, quda andani, yori do'stni orasini buzadigan gap bo'ladi. Men deydi, pol ko'rdim, sizni pulingizni o'zingizga yaqin bir odam olgan deydi. A yaqin bo'lmasa qanaqa endi? U bo'lgan, bu bo'lgan deydi. Bir-ikkita sifatni aytadi. O'sha sifatdagi yaqinlaridan 10 ta, 15 ta bo'ladi, hammasidan gumon qiladi hali odam. Mana shu olgan haqiqatdan bir kuni sal g'alatiroq ko'rinuvdi o'zi deydi. Ana orada buzildi. Aloqa buzildi, ijtimoiy aloqa buzildi. Qarindoshlik silasi uzildi. Bu juda katta zarar bu. O'zimizda bo'lgan. Biroq pulini yo'qolib qoldi. Qari odam ayoli o'tib ketganlar ekan, pulini o'zi olib yurar ekan, yo'qolib qoldi. Yo'q, pul yo'q. Polbonga boribdi. Polbonga borsa aytibdiki, "Ali pol ochganda keliningiz olgan pulni" debdi. Borib kelinni siqqanmisan, pulni o'g'irlagansan, menga polbonni aytyapti. Kelin qasam ichgan bo'lmaydi. Nima desa degan, yo'q, sen olgansan berasan. O'g'lini qisgan, oxiri o'g'li bilan kelin ajrashib, oila buzilib ketgan. Bu endi ota beva o'g'li unga qo'shildi, ikkovi yashashib yurgan. Bir kuni o'sha eski ko'rpalarni boshqa yoqqa olishsa, o'sha ichiga o'zi soqib qo'ygan ekan, esdan chiqib qolganiga pul chiqqan. O'zimizda bo'lgan, mana shu bugungi kunda bo'lgan narsa bu. 100 mingdir, 50 mingdir, undan ozdir, ko'pdir pulni o'zi qo'yib esdan chiqib qolgan. Turibdi puli, hech narsa bo'lgani yo'q. Polbonni gapidan bir oila buzilib ketdi. Bunaqa narsa har qadamda bor. Har qadamda bor. Odamlar qiziqda, anqovlikni qarang, borib. Polbonga aytadi, shunaqa mani qizim bo'yi yetib qoldi, sovchi kelmayapti. Shuni bir nima qiling, ha hozir polochamiz o'qib yuboramiz, bu qoramiz deydi. Holbuki o'sha polochaga o'zi beva.
O'zini 3 ta qizi bor, kuyov kelmayapti. Odamlar buni o'ylamaydi. O'ylamaydi. Agar shuni qo'lidan bir narsa kelsa, o'zi shuna qilib o'tirarmidi degan xayolga kelmaydi. Mansabni ko'tarmoqchi bo'lganlar ham boradi polbinga. Agar o'shi shuni qiladigan bo'lsa, o'zi ko'tarilib olmaydimi mansabga? O'tiribdi ona qilib. Rasvoy raddi balo bo'lib. O'ylash kerak, aqlni ishlatish kerak. Shariatda behudaga biror narsani qil yoki qilma deyilmaydi. Bu Allohning gapi. Alloh hakim zot. Har bir narsani eng nozik nuqtalarigacha million yillab keyin bo'ladiganigacha biladigan zot. Ana mana shu narsani biz yaxshi eslab, bunaqa narsalarga mutlaqo yaqin yo'lamasligimiz kerak. Polbunlarga qarshi kurashish kerak. O'zi bormagani, men bormayapman, boshqalarman ishim yo'q demasdan boshqalarni ham to'sish kerak. Qarindosh urug, tanish bilish, yori do'stlarni yo'q, borma u yerga, mutlaqo musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi, kufr u deyish kerak. O'shunaqa qiladiganlarni ham qaytarish kerak. Chunki haligi gapda faqat insonlarni orasini buzish, insonlarda noumidlik ruhini tarqatish. Shu parvonlarning gapini olib tahlil qilib ko'rilsa, hammasi shunaqa. Hammasi shunaqa, bo'lmag'ir odamni, demak, shijoatini qaytaradigan, ish yoqmas qiladigan, bir-biridan gumon qilib, mana shu qilib qo'ygan, mana o'qigan, bu qilgan deb yomon ko'radigan, iloji bo'lsa haliginaqa oilalarni buzadigan, jamiyatlarni orasini buzadigan gaplar shulardan tarqaladi. Ana mana shu narsalar bizni aqidamizga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Ularni biz umuman qabul qilmasligimiz kerak. Oramizda birorta folbin qolmaslik kerak. Birorta folbinga boradigan ham qolmaslik kerak. Xo'p, unaqa bo'lsa, o'sha folbinga ehtiyoji borayotganlar ishini qana qilib qiladi? Pulini o'g'ri olib qo'ygan nima qiladi? Pulini o'g'ri olib qo'ygan o'sha pulni o'g'rini qidirib topish uslublarini ishlatadi. U folbin topmaydi. O'sha o'g'rilik qilgan, birovni haqqini olganlarni topadigan amaliy uslublar bor. Guvoh axtarish, dalil axtarish, o'shini, demak, biladigan odamlardan yordam so'rash, mas'ullardan yordam so'rash ishlari bilan amalga oshiriladi. Har bir ishini qilishdan oldin yaxshilab reja tuziladi. Biladigan odamlardan maslahat olinadi, o'rganiladi. Keyin Allohdan yordam so'rab, Allohni o'zi menga yordam beradi, ishimni oson qiladi degan yo'l bilan haligi ishga shijoat bilan urinadi. Alloh menga harakat qilsang barakat beraman degan, inshaalloh beradi deb harakatini qiladi. Uyog'i Allohning ixtiyorida. Bersa qachon beradi? Qana qilib beradi? Bermasa nimaga bermaydi? Allohning hikmatiga bog'liq. Banda Allohning aytganini qilib reja tuzadi, azmi qaror qiladi va o'sha Alloh taolo joriy qilib qo'ygan sababiyat qonunini, demak, yo'lga solish harakatidan bo'ladi. Ba'zi holatlarda unaqa yo'qda nima qilishni bilmay qoladi. Bunda eng buyuk narsa istixora namozi. Istixora namozi degani yaxshilikni talab qilish namozi. Ikki ishdan orasida qoldi. Unisini qilsammi, bunisini qilsammi bilmayapti. Shunda qaysi biri yaxshi ekanligini ishorasini bilish uchun yaxshilikni talab qilish namozi degan 2 rakat namozni o'qiydi. Hamma kitoblarda yozdik. Istixora namozi Rasululloh alayhissalotu vasallam qanday o'qiganlar, qanday o'qishni tavsiya qilganlar kitoblarda bor. Ana hadis va hayotni namoz kitobiga qarasalaringiz, hammasida bor. Odamlar olib o'qib xursand bo'lib yurishibdi. Ana 2 rakat namozni o'qib, oxirida o'sha duosi bor, duosini o'qib, bu namozni uyquga yotishdan oldin o'qiladi. Keyin bemalol hech narsani o'ylamay yotsa, Alloh taolo tushiga bir narsani kiritadi. Tushidan xursand bo'lib tursa, ishni qilaveradi. Tushidan ko'ngli xijil bo'lib yoqmay tursa, u ishni tark qiladi. Endi o'sha namozni o'qigandan keyin yaxshilikka ham, noxushlikka ham alomat bo'lmadi, hech narsa yo'q. Yana o'qiydi. Ana Alloh taolo o'zi bir ko'ngliga soladi. Ana o'sha istixorani qilgan odam Rasul akram alayhisalotu vasallamning sunnatiga amal qilgan bo'ladi va
ajr oladi, savob oladi va o'sha asosida olib borgan ish ham inshaalloh xayrli bo'ladi, barakotli bo'ladi. Ha o'sha ishni qiladimi yo qilmay tark qiladimi, baribir ikkisiga ham savob oladi, ajr oladi, xayr baraka bo'ladi. Ana xulosamiz shu. Bizi aqidamiz eng sof aqida, eng to'g'ri aqida, eng oson aqida, eng ravshan aqida. Shu aqidani joriy qilgan hukmi g'aybiyotni Alloh taoloni o'ziga havola qilishdir. Biz g'aybni bilishni da'vo qilishimiz kufrga aylanib qoladi. Da'vo qilganlar kofir bo'ladi. Ularga borib g'aybni bilib ber deganlar ularni sherigi bo'ladi. Ana o'sha narsani biz qilmasligimiz kerak. Mana shu yaqin oylarda 2 oycha bo'ldi. 2 oycha bo'ldi. Rossiyani tibb bo'yicha mas'ullardan katta bittasi bayonot e'lon qildi. Bayonotda nima deyapti? Rossiyada 1 yilda folbinlar, ekstrasenslar, yana o'zlarining gapini aytibdi, gadarshik, ana u ham bor-u. Gazetalarda chiqadi. Toleyni yulduzga qarab belgilaydi. Yo'q, nimasi? Astrolog, astrologik nimalar, bashoratlar. Mana shularga odamlar, davlat emas. Odamlar sarflagan pul 30 milliard dollar bo'ldi, deyapti. Folbinga, ekstrasensga, astrologga. Astrolog deganimiz yulduzga qarab fol ochadiganlar. Bular ham oldin ham bo'lgan, hozir ham bor. Shularni har gazeta, ko'p gazetalar odamlarni qiziqtiraman deb shuni kundaligi ham chiqadi, haftaligi ham chiqadi, oyligi ham chiqadi. Ana o'shini aqidasi yo'q, tushunmagan odamlar o'qib olib, menga u bo'lar ekan, menga bu bo'lar ekan deb yuradi. Ular yulduzdan qarab odamni talayini belgilarmish. Yulduzlar bu odamlarni boshqarib turar ekan, Alloh emas. Burjlari bor, o'sha burjlarga tug'ilganlar, o'sha burjga nima desa, shu hayotida bo'lish kerak ekan. Bizni gazetalarda ham chiqib yotibdi shu. O'sha o'ruslarning o'zi tushunganlari, bu axir zararku, jamiyatni yemiryapti-ku, odamlarni aqidasini buzyapti, odamgarchilikdan chiqaryapti deb dod solyapti o'ruslar. Yozib qo'yganman, men kitob yozdim, shunda yozdim shuni. Haligi odam haligi gapni aytyapti. O'sha astrolog, munajjim, folbin, ekstrasens, balo battarlarga rossiyaliklar bir yilda 30 milliard dollar hisoblar ekan. Sarflar ekan. Haligi tibb xodimi aytadiki, biz tibb uchun harakat qilib, kasallar bilan kurashishdan ko'ra bular bilan kurashib halok bo'lyapmiz deydi. Tibb yurishmay qoldi bularni balosidan deydi. Odamlar o'zlariga ketyapti deydi. Doktorga borsang, dela tuzadi, yarim soat so'rab yozadi, yotqizib qo'yadi, u yog'ini ko'radi, shunga odamlarning toqati yo'q. Borib, tuzalding, ketdi desan, ketaveradi shu. Tuzalib qoldim deyveradi. Endi o'sha 30 milliard sarflaydi deb bayonot bergan kuni bitta siyosiy sharhlovchi o'zini eshitirishni boshlashdan oldin aytyapti. Bugun palonchi deydi. Shunaqa ekstrasens folbin munajjimlarga 30 milliard dollar sarflanadi Rossiyada dedi. Agar o'sha 30 milliard hozir bo'lganda Gresiya bilan ana Kiprni muammosi hal bo'lar edi deydi. Ko'ryapsizmi? Ikkita davlat quladi, ikkita davlat. Ikkita davlatni qulashdan saqlab qoladigan mablag'ni rossiyaliklar folbinlarga beryapti ekan. Bu qancha zarar? Shu 30 milliardni o'sha odamlar o'zini sog'lig'i uchun ishlasa bo'lmasmidi? Tibbiyotga ishlasa bo'lmasmidi? Bizda ham hisoblasak shu. O'sha folbinga boraman degan yo'l kirasi ham shu sarf. Folbinga bergan puli ham sarf. O'tkazgan umri ham pul. Aqidasini buzilgani kufr. Zararni qanchaligini qaranglar. Qancha zarar? Bugungi kuniga, oilasiga, o'zini iqtisodiga, oxiratiga zarar. Koni zarar narsa. Shunga odamlar o'zini uradi. Ana mana shunaqa narsalardan biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Musulmonligimiz bilan faxrlanishimiz kerak. Aqidamiz bilan faxrlanishimiz kerak. Ana shu aqidaga va dinga munosib insonlar bo'lishimiz kerak. Ana undaqa adashishlar, kufr,
Günah işlerge hiç kaçan yakınlaşmazdık. Daima hayır bereke bilen buluş, paydan buluşumuz gerek.